Assalomu alaykum. Sizlar bilan shoir Dilshod Nur. Yangi she'rimni taqdim etamiz sizlarga. Boychechagim deb nomlanadi. Atirgul tikonin sochsa chidayman. Binafsha hidlarin sochsa chidayman. Lolalar qalbimni tilsa chidayman. Boychechak foridan bag'rim tirnayman. Go'zallar har tomon sochsa forin, hidlarin ko'nglimga yoqsa forin. Qalbimga benazir yoqsa forin, yuragim to'ridan seni qumsayman. Bu oddiylik, bu mehrlik, bu sehrlik, meni muhabbatim sensan sevgilim. Qadring bilmay qadrdoning bo'lolmadim. Mehring bilmay mehriboning bo'lolmadim. Sevging bilmay sevganing bo'lolmadim. Oxir ajralib ketdi tuyg'umiz. Oxir kelib bitdi taqdirimga, zora kelib urdi meni peshonamga, pora bo'lib ketdi endi yuragimga, qalbim senda qolib ketdi meni muhabbatim. Qochasan yuraging tomon, qochasan yo'l yo'q tomon, qochasan har tomon, urib peshonangga bitta taqdir kelasanda.